Yana başka bir mu'tabar kitaplarımızda keladi, raviler aytadiki, biz Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabalarından biri, ikki, üçü, to'rtidan emas, balki ko'pidan tafakkur iymonning ziyosi yoki iymonning nuridir deganlarini eshitganmiz deydi. Ana o'tganlarimiz tafakkurni qanchalik ulug' narsa ekanligini mana shu tarzda bayon qiladilar. Siz bilan biz bugungi kun musulmonlari aynan tafakkurga nihoyatda muhtojmiz. Hozir ilm fan rivojlandi. Osmonlar va yerni yaratilishi, kechayu kunduzni almashtirishi, yer yuzidagi hayvonot olamidagi, nabotat olamidagi juda ko'p sir asrorlar kashf etildi. Ana shularni har birini, eng arzimasini o'rgansak ham Allohning bir borligiga, qodirligiga, xoliqligiga, mudabbirligiga dalil topamiz, hujjat topamiz, tan beramiz, Allohga shukr aytib sajda qilishimiz kerak bo'ladi. Bu narsalarni hammasi bizni qalbimizni poklanishiga, ruhimizni tiklanishiga, axloqimizni sayqallanishiga xizmat kerak bo'ladi. Iymonimizni, e'tiqodimizni mustahkamlanishiga xizmat bo'ladi. Ana shu haqiqatlardan biz o'rnida va to'g'ri foydalanib borishimiz kerak. Bandaning ruhiy tarbiyasi, qalbi pokligi, axloqi sayqalining muhim vositalaridan yana biri o'limni eslashdir. Bu dunyoda o'lim degan narsa bor. Ana shu o'limni eslash bandani ko'p-ko'p xayriga, barakasiga, yaxshiligiga sabab bo'ladi. O'limni eslagan, o'limni ko'z oldiga keltirgan, o'lishiga asos ila qattiq ishongan odam va o'limdan keyingi bo'ladigan muomalalarga iymoni bor odam bu dunyoni faqat yaxshilik bilan, ibodat bilan, taqvo bilan, yomonliklardan, kufrdan, nifoqdan yiroq bo'lgan holda o'tkazishga harakat qilmasdan iloji yo'qdir. O'limni o'ylamagan, o'limni bo'yniga olmagan, o'limni tan olmaganlar esa dunyodagi barcha yomonliklarni qilishdan toymaydilar. Shuning uchun ham xalqimizda yomon, batarin odamlar, har qanday gunohni tab tortmay qilayotganlarni o'lishini o'ylamasmikin deyishadi orqasidan. Yoki ular o'lmasmikin deyishadi. Demak, o'limni o'ylamaganidan, o'lishini tan olmaganidan o'ziga ana shunday yomonliklarni, zulmni, batarlikni yeb ko'radigan odamlar bo'ladi. Ana shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni ko'pgina oyatlarida o'limni eslashga chorlaydi. Juda ko'p oyatlarda o'lim insonni ko'z oldiga keltirilish uchun tasvir beriladi. Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi was shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Aytgin o'sha o'limni tan olmaganlarga. Aytgin o'sha o'limdan va'z nasihat olmaganlarga. Aytgin: "Innal mauta allazi tafirruna minhu." O'zingiz qochib yurgan o'lim, o'lmayin deb qochib yuribsiz. Umringiz bo'yi o'lmaslikni chorasini, tadbirini ko'ryapsiz. Ko'ravering, lekin baribir sizga yetishadi. Baribir duchor bo'lasiz. Qayerga qochsangiz ham, nima chora tadbir ko'rsangiz ham, vaqti soati kelganda fa innahu mulaqikum. O'sha demak o'lim sizga duchor bo'ladi. Ro'parangizdan chiqadi, muloqot qiladi. Nima bo'ladi keyin? Undan keyin
g'aybniyu shahodatni biluvchi zotni huzuriga qaytasiz, borasiz. Ya'niki maxfiyu oshkora hamma narsani bilib turgan Allohning huzuriga borishdan boshqa chorangiz qolmaydi. Ana o'rgan holingizda borasiz. Undan keyin nima bo'ladi? Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Bu dunyoda nima amal qilib yurgan bo'lsangiz, xabarini beradi. Falon kuni, falon soatda bu gunohni qilgansan. Falon kuni, falonchining yonida, falon joyda mana bu gunohni qilgansan deb hammasini zarrachasiga qo'ymasdan xabarini beradi. Boshqa ilojilar yo'q. O'lim bor, o'lim haq. O'lasizlar, Allohning huzuriga qaytarasizlar va Alloh bu dunyoda qilgan hamma narsangizni xabarini o'zingizga beradi. Tanishingiz mumkin, lekin tansangiz, qo'lingiz, oyog'ingiz, ko'zingiz, quloqingiz o'zingizni ziddingizga guvoh beradi. Tomma deydi, men bilan ushagansan, u haromni deydi. Tommagin, men bilan yurib borgansan, u haromga. Tommagin, men bilan ko'rgansan, u haromni deydi. Ana o'limni haqiqati shu. Shuning uchun o'limni o'ylash, o'limni oz ko'z oldiga keltirish, o'limdan keyingi holatga tayyorlanish eng baxtli odamlarning nasibalaridan bo'ladi. Zotan aynan o'limni o'zi kishilarni orasida hukm chiqarishni paydo qiluvchi omil hisoblanadi. O'lmasa hamma yuraveradi. O'lim ajratadi hamma narsani. Ana hozirgina xatimda domla o'qidilar. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Allazi xalaqal mauta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alloh shunday zotki, o'limni va hayotni yaratdi. Sizlardan qay biringizni amali yaxshiroq ekanligini sinash uchun. Mana shu yerda o'limni va hayotni yaratdi deyapti. O'zi aslida oldin hayot, keyin o'lim bo'ladi. Lekin oyatda o'lim oldin kelyapti. Nimaga desa ulamolar aytadiki, shu o'limni odamlarga tezroq yetkazish uchun. U ko'zingni och, o'lim turibdi deyish uchun oldin o'limni aytib, keyin hayotni aytyapti. O'lim nima uchun ekan? O'lim mana shu dunyoda yashagan odamlarni amali qaybiri yaxshi uchun sanashga shunda o'lim demak hal qiluvchi nuqta hisoblanar ekan. O'lgan kunidan boshlab deydi, har bir kishining qiyomati qoyim bo'ladi. Hisobi bo'ladi, kitobi bo'ladi. Kimni amali qancha, qayerga yetdi, nima bo'ladi? Hammasi ochiq oydin. O'lmaydigan hech kim yo'q. Kullu nafsin za'iqatul maut. Jon borki o'lim sharbatini tatiydi. Summa ilayna turja'un. Keyin bizga qaytasizlar deydi Alloh taolo. Hamma shu. Hammani bori shu. Bu dunyoda barhayot qoladigan inson zoti yo'q. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Boymi, kambag'almi, kuchlimi, kuchsizmi, sog'mi, kasalmi, erkakmi, ayolmi, yoshmi, qarimi, hammani o'lishi bor. O'rgandan keyin Allohning huzuriga qaytishi bor. U yerda hisob-kitob bo'lishi bor. Ana shu haqiqatni demak unutmasligimiz kerak. Ana shu ma'noda ruhiy tarbiya ustozlarimiz, mashoyixlarimiz qalb xastaliklarini tabiblari nomini olgan ulug'larimiz kishining qalbida doim o'limni eslab turish hissi bo'lishi uchun ba'zi bir choralar ko'rilishi kerak odamni o'zi tarafidan deydilar. O'limni eslab turish uchun eng kerakli vositalardan biri o'zini o'tib ketgan yaqinlarini sifatini eslasin. Otasi qandoq odamni eslasin. Onasi qandoq odamni eslasin. Yaqinlaridan o'tganlarini eslasin, sifatlarini eslasin. Qanday yaxshi odamlar edi, lekin o'tib ketdilar. Demak, bir kuni bizga ham navbat keladi.